وعليكم السلام. Zakotda zakot chiqarayotgan paytingizdagi bozor narxini hisoblab chiqarasiz. Bozor narxini hisoblab chiqarasiz, u noaniq o'zi. Haqiqatda o'sha bozorda o'sha narxda ketadimi yo'qmi? Lekin bunda zakot tarqatilayotgan kambag'allarga foyda bor. Sizdan qancha bersangiz shuncha ajr o'zi. Qancha bersangiz shuncha yaxshi. Chunki dunyo omonat, biz bu dunyodan ketyapmiz. Qancha berib qolsak, qancha yaxshilik qilib qolsak, qancha odamlarga foydamiz tegib qolsa, u yoqda foyda bo'ladi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom qurbonlik kuni hayit namozini o'qigandan keyin kelsalar, Oysha onamiz qo'y so'ygan ekanlar. Qo'yni so'yib go'shtlarini tarqatib yuborganlar, qo'lini olib qo'ygan ekanlar. Payg'ambarimiz qo'yni go'shini yaxshi ko'rganlar, ya'ni qo'lini. Ey Allohning rasuli, buni sizga olib qo'ydik, buni o'zimizga uyga olib qo'ydik, sizga pishirib berish uchun deganda payg'ambarimiz bu nasiya ekan deganlar. Tarqatib yuborganlaring bizniki deganlar. Tarqatib yuborganlari bizga qiyomatga naqd u. Bir odam Imom Sharoviyni oldilariga kirib so'ragan, Misrda mashhur olimlardan, Alloh rahmat qilsin, kelib so'ragan ekan. Aytgan ekanki, "Ya shayx, men dunyo odamimanmi yoki oxirat odami manmi? Shuni qattan bilaman" degan. Dunyo deb yurgan odammanmi, oxirat deb yurgan odammanmi? Qattan bilaman deb so'ragan. Deganda Sharoviy aytganlarki, bunaqangi mezonni Alloh taolo boshqa odamlarni qo'liga bermagan. Masalan, sizni kimligingizni meni qo'limga berib qo'ymagan. Buni mezoni o'zingizni qo'lingizda. Siz hammani aldashingiz mumkin. Mashalloh, inshaalloh deb taqvodor ko'rinishingiz mumkin odamlarga. Lekin kimligingizni o'zingiz yaxshi bilasiz. Asl mezon o'zingizda. Desa haliga odam qanaqa qilib bo'ladi bu? Qanaqa o'lchayman buni desa? Sizni uyingizga bir ikkita odam keldi. Bittasi pul so'rab keldi. Menga ozgina mablag' berib turing, menga bering pul dedi. Ikkinchisi sizga pul bergani keldi. Bir qancha mablag'ni sizga mana oling, ishlatib yuboring dedi. Siz qaysi biriga xursand bo'lasiz? Sizga pul bergan odamga xursand bo'lsangiz, siz dunyo odamisiz. Siz unga sadaqa berishingiz kerak bo'lgan odamdan xursand bo'lsangiz, siz oxirat odamisiz. Nimaga? Berishdan xursandsiz siz. Buni mezoni o'zingizning qo'lingizda, boshqa hech kim buni o'lcha olmaydi, qalbingizga kira olmaydiki. Shuning uchun salafdan ulamolar aytardiki, bir odam yordam so'rab kelsa, "Marhabo, mening ajrlarimni yelkasida ko'tarib qiyomatga olib boradigan do'stim" derdi. Shunaqa qilib kutib olardi. Kelsa unga yordam berardi. Bu men ruhiy tomondan aytayapman, lekin zakotda fatvo yuzasidan narxini hisoblaysiz. Fatvo bu. Taqvo bo'lsa, Allohdan ko'proq ajr umid qiladigan bo'lsangiz, bugungi kundagi narxini hisoblaysiz. Shunda yaxshi bo'ladi. Tushunarlimi?